3. Assalomu alaykum, hurmatli podpisichilar. Bugun 20 oktyabr 2022 yil Qo'shko'pir avtosavdoda 2020 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt mashinamizni sotdik. Mashinamizni bahosi 130 million so'm bo'ldi. Bog'otdan Aybekamizga sotildi. Pullar naqa ekan, xudo xolasa qalon vaqtda formulinglar. Og'amiz 4000 podpischi vaqtimizdan beri ko'rar ekan biz ana shu ohadan ko'rib ban ekan. Rossiyadan ko'rib keldik xudo xolasa. Hala gap yo'q, razi bo'ling. Bog'at Kirovga ketdi. Kelaverasizlar Qo'shko'pir avtosavdo.